lazım mesela. Assalomu alaykum barchaga. Yaxshi kayfiyat bilan qolamiz. Hozir agar men bir joyda o'tiribman, bugun ochilishi. Bugun Mamet Group klinikasining ochilishi, ya'ni biz klinikamizning ochilishi hamda buni hozir men sizlarga stories qilib beradigan bo'lsam, juda ham ko'p stories bo'ladi va biz ulgurmaymiz va men ham ulgurmayman va umuman olganda faqat telefonda o'tirib yozib o'tirib qilishdi, vaqtimni ketkazishdi ham ko'p vaqtimni istamayman. Shuning uchun to'g'ridan to'g'ri sizlarga video qilishga qaror qildim. Bugun ochilishi, biz hozir o'tiribmiz. Foyeda, ya'ni kelishda receptionda, bu yerda reception joylashgan. Kirib turganimizdek qizlar juda ham kutib turishibdi. Pasientlar kelib ketyapti. Ochilishiga qaramasdan biz bu yerda o'tiribmiz, lekin kelib ketib bu yerda yaxshi o'tirganingizda muzika ham bor. Allohaxon. Ko'rib o'tiribsiz. Baxtliya bo'lib. Bu yerda esa mana bu yerdan kiriladi, kirish bu tarafdan. Va albatta muolaja xonalari va barcha kabinetlar esa bu yerda. Tepada ekran turibdi, ko'rib turganingizdek. Tepadagi ekran. Mana patsientlar keladi. Hech kim bir-biridan oldin kirib keta olmaydi. Hamma o'zini taloni bilan kutib turadi. Kabinetiga shunaqa qilib kiriladi. Bu assalomu alaykum, yaxshi eslatasizlar. Yaxshi, rahmat. 17. Rosa. Sizni farzandam shu tili, o'g'ilchamiz. Tez bir rolgina ko'rsatib o'tib ketaman. Kabinetler. Bosh shifokor o'tiradigan xonasi. Bu yerda bir kishi o'tiribdi-da hozir, shuning uchun kirmaymiz. Topinglar kim? Assalomu alaykum, bemalol o'tiribdi. Ko'rsatib o'tiraman. Bu esa detski pediatr xonasi. Zirat diye. Şuna kekler. Bu yine kaboydu. Ona asra babaliler. Ahır. Yaxşı da öldü. Hazır aytamaslar ya. Bu urolog xonası. Bochkasi hamda urologiyaga muhtoj bo'lganlar mana kelib urologiya xonasi ham bor. Bu yerda ginekologiya, urologiya yonma-yo joylashgan. Lor. Lor bu bizga ko'proq kerak bo'ladi, farzandlarimizga kerak bo'ladi. Bu yerda bir kelib video qilgandim, agar eslasangiz. Quloqimni chim tekshirib qarattirgan. Instrumentlarni bular qurollar deydimi. Mana bu yerda esa ko'rsatadi, bu kamera adashmasa. Ochilib
bugün nasip ekan. Bugün oilamiz bilan kelibman. Mana farzandlarimiz hammamiz kelib, mana bu yerda esa otabejona turibdilar. Telekanallar hammalari kelgan. Diolog, gastro, etre, öpre hammalari kelgan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, xonalarni tanishtirib o'tib ketyapman. Endi tasavvur qiling, shuncha narsani men sizlarga stories qilib yozib berganimda 2 kun ham kam bo'lar edi. Nevropatolog ham bor, asablarni tinchlantiradigan, joylashtiradigan agar mavoda mana shu yerlarda ko'rib qolsangiz, hech ham xijolat bo'lmang. Stomatolog xonasi. Stomatologiyaga bir yilda ikki marta kamida tekshirib, tozalatib turish kerak. Shunda tishlar har doim mustahkam sog'lom bo'ladi va bir narsa yomon narsalarni oldini olasizlar. Filologim taqvali. Bugungi libosim muslimaxondan kelgan sovg'a. Maqtanib qo'ying. Tug'ilgan kunimga berilgan sovg'alardi. Muslimaxondan berilgan M Max Muslima Akademiya deb yozilgan anaqada. Keyin boshqa atmetka qilaman, keyin ko'rsataman. Orada reklamlı pauza buydu. Stomatolog xonasini ko'rsatdim. Stomatolog ikkita ekan. Fizioterapiya xonalari ham bor ekan. Sog'lomlikdagilar. Muallimani xonani ko'rsating. Yaxshi olmadi. Xuddi Sergelida bo'lganimiz uchun ma'lumcha, lekin mening telefonim shaharda ham ishlamaydi. UMS vaqtincha eng aniq bo'lsa kerak. Hech qanday ishlamaydigan kaprizmi? Qayerdaman? Siz bo'lsa kerak, aloqa bo'lsa kerak, hech qanday ishlamaydi. Parkentskida umuman ishlamaydi. Xullas, yana uzoq joyida hujoma bor, yana nimadirlar bor. Oftalmolog, ko'z doktori bor, butun ximiya qiladigan joyi bor, ya'ni qon tekshiradigan laboratoriya bor, rentgen bor. Hamma joyda rentgen qiladigan narsa ham bor, boshqa ham bor. Shunaqa faqat u yerda internetim ishlamadi, o'zingizlar ko'rdinglar.
Assalomu alaykum. Qatta bu. Muhammed Group klinikasi Sergelida joylashgan. Bugun ofitsialning ochilishi bo'ldi. Shuning uchun biz bugun oilamiz bilan hammamiz bu yerga yig'ildik. Mansur Akaliyev, Yulduz Ibrahimovna, Usmon, Nilfarxon Ibrahimxon. Bu o'g'lim. İkide küçükine oğlan, hazır kızlar geri yaptı. Bunda akit bana bütün ailemiz bilen ki çok olup yıkılış valdi. Bugün senin acılış valdi. Hatta koştularımız, bunu koştular falan aslında yıkılışken acayip bugün benimce kanser buysa geriydi bu ilman aslında. Çünkü katta tayarı gelseydi bu işimde. Hazır da riske koyamazlar. Sabırlar, selamat, bu Şartta almıştırı var in kampanyası. Kampanyamı bilesler mi? Almıştırdı. Bana. Bu numaydı. Bu Humans. Almıştırdım. Bu tuzura işlevandı. Tuzura işlevandı. Anca bollu. Bu yan başta az yine gınat kıldı. Dediğim mamma bu mes. Benimce en iyi anı kanımadıydı. Arzımıydı. Yan kampanyada böyleyim. Prosto numarım varlığı için ve menge ucu kuleyi bu yanı için. Şu qop ketgan, lekin bir tinga qimmat. Kompaniya umuman opravdati qilmaydi. Avotgan pulini va вообще ishlamaydi. Faqat oblastlarda yaxshi ishlaydi. Yedinstvenni ishlaydigan joyi bu oblast. Samarqand viloyatida yaxshi ishlaydi. Farg'onaga ketayotganingizda yaxshi ishlaydi, borganingizda yaxshi ishlamaydi. Shunaqa gaplar. Mayli, bu endi telefonga reklama bo'lib ketib qolyapti. Bugun hech ham ular tug'ilgan kun emas, так что ular birinchi yaxshi ishlashni o'rgandi. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar. Yana bir pastdan turib sizlar bilan ko'rishamiz. Ko'rishguncha. Pastda yana Sayyidxon, ya'ni Farqotda o'g'lim pastda ular o'zlarini bizneslarini ochganlar. Ularning pastda o'zlarini och onalari bor. Va u narsani surpriz qilishgan ekan mana. Endi birinchi marta kelib ko'rishim. Sekin-sekin shunaqa qilib bu masala qilishadi. Xullas, mana xabarim yo'q. Bugun men kelib hamma narsani mana qilib sizlar bilan birga ko'rmoqman. O'zim ko'rgan narsa, endi ko'rgan narsani sizlarga mana ko'rsatib o'tib ketyapman. Albatta, boshqa Saidizam xonning bufeti, oshxonasini nima deyiladi, kafesini ham keyin ko'rsatib o'tib ketaman sizlarga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.